joriy yilning 9 aprel kuni xorazm viloyati shovot tumani 30-umumta'lim maktabining oliy toifali boshlang'ich sinf o'qituvchisi matniyazova dilfuza egamovna tomonidan xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish yangi milliy o'quv dasturi asosida o'qituvchilarni bilim ko'nikma va malakalarini oshirish maqsadida seminar tashkillashtirildi mana bugun o'ttizinchi umu o'rta ta'lim maktabida oliy toifali ustozimiz xalq ta'limi alochisi matniyozova dilfuzani ishini o'rganish uchun demak hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan mana shu mavzu bo'yicha ya'ni milliy o'quv dasturi bo'yicha o'rganish uchun bugungi seminarimizga xush kelibsizlar kuni kechana hurmatli prezidentimiz ham bu milliy dastur bo'yicha yangi qaror loyihasini e'lon qildi bu qaror loyihasi bilan manimcha tonishib chiqdingizlar qərar məyxasında oxutucular üçün köp görə imkanla bərləyir. Demək, bu fürsətlərdən faydalan, bərcəyinizi işlərinizə omət diləyirik. Bugünkü ölkə seminardan yaxşı bir təsiratla bilən getəsinə deyə ümid edirik. Həmmənizə güc qovar, şüquculara hər ulanır, qırışda, Başlanır, çoxdur, görsən, bir keçişdə onların bilmini, savadlılığını qılışda zəra omət diləməkdə. Başlanı çoxluçunu görsəm bir qənddir bir çəhrəsindən nuru alıb durğan bir farishta insonlarni ko'zimiz oldiga keltiramizda mana bugun shu kichik maktabimizda bir katta bir tantana desak ham bo'ladi bu bunday narsalarni bir, bir bayramona o'tkazishimiz kerak ajoyib ko'tarinki ruhda o'tirishimiz kerak bugun tajriba almashasizlar shu maktabimizdan bir xursand bo'lib ko'tarinki ruhda chiqib ketasizlar degan umiddamiz bizni maktabimizda siz bilan bugun mahorat darsi o'tamiz ona tili o'qish uh, savodxonligi bo'yicha 1 2 sinf o'quvchilari uchun sizni qo'lingizga darsliklar yetib kelgan mana shu bo'yicha bugun mahorat darsini sizga qo'limdan kelgancha o'tib berishga harakat qilaman albatta biror nimani o'rganib degan umiddaman seminarda viloyat xalq ta'lim bo'limi metodisti sadoqat Atajanova viloyatdagi tumanlardan tashrif buyurgan boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha fan metodistlari va trenerlik qilayotgan o'qituvchilar tuman xalq ta'lim bo'limi boshlang'ich ta'lim metodisti nafisa eshjonova hamda Shovot tumanidagi birinchi ikkinchi hudud maktablaridan kelgan boshlang'ich sinf o'qituvchilari ishtirok qilishdi tashrif buyurgan mehmonlarni o'quvchilar noan'anaviy tarzda yuqori kayfiyatda kutib olishdi seminar milliy o'quv dasturi 1-2 sinflarda amaliyotda joriy etish ona tili va o'qish savodxonligi darslarida guruhlarda ishlash mavzusida viloyat miqyosida tashkil qilindi seminar davomida birinchi ikkinchi sinf ona tili va o'qish savodxonligi darslarida berilgan topshiriqlarni bajarishda guruhlarda ish olib borishni tashkil qilish usullari mavzusida mahorat darsi ham tashkil qilindi milliy o'quv dasturi asosida yaratilgan yangi avlod darsliklari va mashq daftari o'zaro fanlar bilan bog'langan holda chop etilgan bu esa o'quvchilarni 1 sinfdan boshlab yuqori sinflarga tayyorlashga zamin yaratadi bu darsliklardagi topshiriqlarning ko'pgina qismi aynan xalqaro tadqiqotlarga yo'naltirilgan albatta buni o'quvchilarga o'rgatishda avvalo pedagogning o'zi tayyor bo'lishi kerak. Bu kerakona yechki bolalar yoniga kelib qolibdi bolajonlarim bolajonlarim <laughs> keldinizkelinim sutga to'lib eshikni ochinglar ure och bo'lib ketgan edik ura onajon bilasizmi bizni yonimizga bo'ri keldi bizni yemoqchi bo'ldi bizlar bo'plab bu, buni bu, bu, otasiga qaytarib yubordik <laughs> barakalla bolajonlarim har doim shunday bo'linglar aks holda sizlarni bo'ri yeb qo'yishi mumkin tashkil qilingan mahorat darsida 1 ikkinchi sinf o'quvchilariga ona tili va o'qish savodxonligi darslarida berilgan topshiriqlarni guruhlar bilan bajarganda qanday samara berishi ishtirokchi o'qituvchilar bilan birga amaliy ko'rinishda bajarildi mahorat darsida bu fanning tabiiy fan texnologiya muhandislik san'at va matematika bilan bog'liq tomonlari ochib berildi h martagi juda ham ajoyib yaxshi bahoxursandmiz tadqiqot guruhiniki juda yam chiroyli chiqibdi o'rtasidaham bir rangdan o'tkazilgan mahorat <laughs> darsida o'qituvchilar yangi avlod tadqiqot savodxon ona tili o'qish guruhlarida qatnashib o'zlarining bilim ko'nikma va malakalarini oshirdilar har bir jamoa a'zolari tuman va maktablardan tashrif buyurgan bir birlari bilan endigina tanishgan bo'lsalarda ahil jamoa bo'lib birgalikda mahorat darsida faol ishtirok etishdi har bir erishgan yutuqlari uchun rag'bat sifatida ona tili va o'qish savodxonligi kitobidan xalqaro tadqiqotlar tomon qo'yilgan yo'lakka o'zlarining o'quvchilarini joylab bordilar bundan tashqari tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida o'quvchilarda ko'nikmalar hosil qilish uchun har bir guruhga qo'yilgan tovuqlar yoniga xazina ko'rgazmasidan olgan tuxumlarni jamlab borishdi mahorat darsi ishtirokchilariga darslarda bolajonlarni zeriktirmasdan yanada quvnoq holda yaxshi kayfiyat bilan qatnashishlariga uchun quvnoq daqiqalar va qiziqarli o'yinlar o'tkazish tavsiya qilindi shu bilan birgalikda ishtirokchilar o'z guruh a'zolari bilan shunday qiziqarli o'yinlarni amalda bajarib ko'rishdi mahorat darsida guruh a'zolari to'plagan tuxumlari jamlandi va ularni qanday tadbirkorlik qila olishlari haqida og'zaki nutqlari tinglandi har bir guruh nechtadan o'quvchisini xalqaro tadqiqotlar tomon qo'yilgan yo'lakka joylagani aniqlandi natijalar e'lon qilingach ona tili va o'qish savodxonligi darsligi o'quvchilarini pirlas temis kabi xalqaro tadqiqotlar tomon yetaklayotgani yana bir bor aytib o'tildi mana bugun shobot tumanidagi 30 umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi matniyozova dilfuza eganovnaning mahorat darsida qatnashdik mahorat darsi viloyat miqyosida rejalashtirilgan bo'lib viloyatdagi barcha o'qituvchilar mana shu seminar treningdan o'zlari uchun kerakli bo'lgan barcha bilim malaka ko'nikmalarini egallashdi mahorat darsi milliy o'quv dasturining yo'nalishlari bo'yicha ko'proq stemga qaratilgan tarzda o'tkazildi o'qituvchining har bir guruhda ishlagan ishlariga e, ok, qatnashayotgan ishtirokchi o'qituvchilar reaksiya berishdi ya'ni qilayotgan ishlari o'quvchilardek bajarilishiga imkoniyat yaratilib berildi dilfuza ustozdan judayam e, ko'p narsa metodlarni o'rganib olishdi va bu metodlarni kelajakda o'quvchilarni bilimlarini boyitishda ishlatishadi degan umiddamiz mahorat darsi yakunida barcha qatnashchilarga faol ishtiroklar uchun tashakkurnomalar topshirildi mehmonlar va ustozlar seminar va mahorat darsi haqida o'z fikr va mulohazalarini bildirishdi mana bugun bizning shovot tumanimizdagi o'ttizinchi o'rta ta'lim maktabimizda boshlang'ich ta'lim yo'nalishi bo'yicha xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rishda yangi milliy o'quv dasturi asosida o'qituvchilarning bilim ko'nikma malakalarini oshirish maqsadida viloyat miqyosida seminar va mahorat darslari bo'lib o'tdi milliy o'quv dasturi asosida yaratilgan yangi avlod darsliklari yangicha ko'rinishda o'quvchilar qo'llariga yetib kelgan bo'lib bu darsliklar va mashq daftarlari o'zaro fanlar bilan bog'langan holda chop etilgan bu esa o'quvchilarni birinchi sinfdan boshlab keyingi sinfga tayyorlanishiga zamin yaratadi bu darslikdagi topshiriqlar ko'pgina qismi aynan xalqaro tadqiqotlarga yo'naltirilgan bo'lib buni o'quvchilarga o'rgatishda o'qituvchilarning o'zlari avvalo tayyorlangan bo'lishlari kerak shu maqsadda bugungi mahorat darslarimiz tashkil qilindi o'ylaymanki bugungi mahorat darslarim orqali viloyatimizdan hamda tumanimizdan kelgan o'qituvchilarga oz bo'lsa ham ma'lumotlar bera oldim ularga tushuncha bera oldim degan umiddaman Istardim ki, har bir o'qituvchi bu ulug' va sharafli kasb orqasidan yaxshi natijalarga erishsin shu o'rinda biz ham shovot tumanidagi 30 umumiy o'rta ta'lim maktabining oliy toifali boshlang'ich sinf o'qituvchisi Dilfuzamat matniyazovaning mashaqqatli kasbida omadlar tilab qolamiz